Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Savol kişi dinide o'zidan xotirjam bo'lib g'ururiga ketib qolishining sababi nima? Bunda Allohdan panoh so'rashga qo'shib nima sabablarni tutishlik kerak debdilar. Odam dinida, ya'ni iymonida o'zicha men zo'rman, iymonim zo'r meni deb o'ylab qolishligi, ya'ni nifoqdan qo'rqmasligi bu xatarli holat. Masalan, ba'zilarda odam eshitib qoladi gohida, men mo'minman-ku deydi. Ya'ni birovni yoki shunaqa deydi, u mo'min-ku deydi. Aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu narsadan qattiq qaytarganlar. Bal musliman au musliman deganlar. Balki musulmon deb aytdi. Ya'ni men mo'minman deb odam kerila olmaydi yoki birovga shuni guvohlik bera olmaydi. To'g'ri, odam mo'minman deydi. Nima ma'noda desa, Allohga iymon keltirganman degan ma'noda. Lekin Alloh buyurgan hamma amalni qilib qo'yganman degan ma'noda emas. Umuman olganda men ham bir mo'minlardan bir mo'minman, bir oddiy mo'minman degan ma'noda mo'minman deydi. Shuning uchun ham ulamolar iymonda istisnoni joiz deyishgan. Aksar ahli sunna va jamoa ulamolari. Biz buni e'tiqod darsida batafsil gapirganmiz, shuni eshitsanglar bo'ladi. Ya'ni iymonda istisno degani ana mu'minun inshaalloh deyish. Inshaalloh men mu'minman. Odam o'ziga katta gapira olmaydi iymoniga. Shuning uchun ham ulamolarda so'zlari bor. Iymon va nifoq haqida la ya'manuhu illal munafiq deyilgan. Nifoqdan xotirjam bo'lish faqat munofiqlarga tegishli xislat. Ya'ni men to'liq mu'minman-ku men. Menda zarracha nifoq alomati yo'q degan odam nifoqdan xotirjam bo'lish faqat bu munofiqlarda ish degan. Hasan Basri rahimahullohdan kelgan bu so'z. Va la yaxofuhu illal mu'min degan. Bu munofiqlikdan mu'mingina qo'rqa oladi. Demak, kishi o'zi qo'rqyaptimi? Demak, unda iymon bor degan. Qachon qo'rqmay qo'ysa, u tamom bo'ldi bu odam. Shundan bilib olasiz. Qachon munofiqlikdan qo'rqmay qo'ysa, bu odam tamom bo'ldi degani. Iymondan xotirjam bo'lib qolsa, bu odam tamom bo'ldi degani. Buning sababi nima xo'p? Ya'ni kishi qanday shu darajaga borib qoladi? Bu sababi johilligidan va jahli murakkabligidan. Ya'ni jahl ikki xil johillik bor-da. Bir johillik borki, odam o'zini tan oladi, men johilman deydi, men bilmayman men deydi. Bu odam yaxshi odam, bu odam o'rgansa tuzaladi. Lekin ikkinchi tur bir johil odam bor. Uning johilligi murakkab johillik. Ya'ni o'zicha bir 4-5 narsani o'qib olganda bu o'zini bilaman deb o'ylab olgan. Bilganda ham men ush cho'qqisiga chiqqanman deb o'ylab olgan. Mana bu odam endi tuzalmaydi bu odam, chunki o'ziga eshikni yopib olgan bu odam. Mana bu iymonga xotirjam bo'lib qolish ham xuddi shundan kelib chiqadi. Bir odam o'zicha bir hidoyatni topgan kishi bo'ladi. O'zicha bir narsani o'qiydi, 4-5 narsani eshitadi-da o'zicha bir hidoyatni topgan kishi bo'ladi. O'shanda endi buni hidoyatni cho'qqisi deb o'ylab oladi. Undan uyog'i yo'q deydi go'yoki. Hamma bilan keyin talashaveradi, yo'q men bilaman. Yo'q, unaqa emas. Ana shu darajaga borib qoladi. Mana bu odam bir narsani unutdiki, sen asl kechagina ham bilmay o'tiruvding-ku, shuni unutmagin. Bugun bildim deyapsan, ehtimol hali ham o'sha kechagidek bir nimalarni bilmay turgan bo'lishing ham mumkin. Alloh taolo ana ayni shu haqida Qur'onda aytgan. Kazalika kuntum min qablu famanallohu alaykum fatabayanu deydi. Kechagina sizlar ham o'zi o'shanaqa mushriklarda edinglar. Ya'ni johil edinglar. Alloh sizlarga bir ne'mat berdi. Endi tabayyun qilinglar. Ya'ni aniqlanglar degan. Ilm bilan ish qilinglar degan ya'ni. Demak, kishi har lahzada hali men noqisman deb turishligi kerak. Qachon men ha, men hidoyatni topdim mana yoki ana men de endi o'sha cho'qqisiga yetdim mana deb o'ylasa, bu odam adashgan odam bo'ladi. Aynan shu uchun mana namozda bizga har namozni har rakatida ihdinas siratal mustaqim degan oyatni o'qish, Fotiha surasini o'qishlik farz qilingan. Nega desa, chunki bu siratal mustaqim yo'li Alloh bizni unga hidoyat qilgin deb so'rash har lahzada takomillashib boraveradi. To inson o'sha vafot etgunga qadar. Va shu uchun ham mana aynan Imom Ahmad qissasida kelgan, Imom Ahmadning o'g'li buni hikoya qilib berganlar. Imom Ahmad o'lim to'shagida yotganlarida alaqsiragan kishidek bo'lib,
La ba'du deyurganlar. Yo'q, hali emas deb alaqsirab gapiravergan. U kishi bir vaqt turib o'zlariga kelganlaridan keyin o'g'li so'raydi: "Ey otam, nima dedingiz? O'zingizga o'ziz alaqsirab gapirdingiz" deganda Imom Ahmad aytganlarki, "Ko'zimga shayton ko'rindi" degan. Mana bu uyni burchagida qo'lini tishlab afsus qilgan kishidek bo'lib, "Futtani ya Ahmad" deb o'tiribdi degan. Ya'ni, "Ey Ahmad, meni qo'limdan chiqding-a" degan. Ya'ni hech seni yo'ldan ozdirolmadim-a deb, haligi shayton seni hech yo'ldan ozdirolmadim, mana men o'lyapsan ham, hattoki hech men seni yo'ldan ozdirolmadim deb afsus chekib o'tirgan ekan shayton. Shunda Imom Ahmad aytganlarki shaytonga qarata, "Yo'q, hali ham emas. Ya'ni yo'q, hali ham men sendan qutulolganim yo'q. Modomiki hali jonim bo'g'zimdami, hali ham qo'rqaman sendan. Ya'ni adashtirishingdan. Shaytondan qo'rqmaydi, adashtirishidan. Hali ham men iymonimga xotirjam bo'la olmayman. Modomiki hali men tirikmanmi? Qachon shu iymonda o'lsamgina keyin xotirjam bo'la olaman." Ana bu gap hozir Imom Ahmaddan chiqyapti. Aslida shu gap u kishini Imom Ahmad qilgan. Chunki hattoki mana ular chog'ida ham hali to'liq qutula olganim yo'q shaytondan deb turibdi mana. U hamma qadimdagi katta-katta salaflar xuddi shunaqa edi. Ular masalan odamlarni oldida o'zlarini ziyratlari qanchalik bir komil mu'mindek ko'rinsa ham, lekin o'zlariga nisbatan o'zlarining so'zlari doim tanqid bo'lib turardi. Umar radhiyallohu anhu so'zida keladi: "Kullun nas a'la min Umar" degan. Umar radhiyallohu anhu aytganlar: "Odamlarda hammasi Umardan bilimdon" degan. "Bitta men shu eng ahmoq, eng johil odamman" degan. Ha, bu gapni Umar radhiyallohu anhu aytibdilar. Ya'niki Umar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mendan keyin agar payg'ambar bo'lsa Umar bo'lardi deganlar. Bir rivoyatda meni ummatimda Alloh ilhom qilgan zotlar bo'lsa bittasi Umar deganlar. Ana shu Umar o'zi haqida shunaqa degan. Demak, doim o'ziga shunaqa tanqid bilan qarashligi kerak bu xislatdan qutulish uchun. "Men chiqdimman jo'qiga" degan odam yiqilgan bo'ladi jarga. Xuddi shuning Abu Bakr radhiyallohu anhu so'zini biz oldin ham aytgandik. "Laytani kuntu sha'ratan fi sadril mu'min" degan. Qaniydi bir men ham mu'minni ko'ksidagi bir tuk bo'lsam degan. Ya'ni o'sha mu'min jannatga kirib ketganda qo'shilib kirib ketsam, bitta tuk bo'lsam degan. Aslida Abu Bakr ummatda eng afzali, iymonda ham, hamma narsada jannatiyligi bashorat berib qo'yilgan. Demak, odam hamma vaqt iymonini va o'zini hech kim emas deb turish kerak. Buni alomati qachon ko'rinadi desa, siz oldingizga kelib bitta odam "Ittaqillah" desa, Allohdan qo'rq desa, shunda "Men nima gunoh qildim" degan bo'lsa bitta odam, ana shunda bilinadiki, bu odam hali o'zini kimligini tanimagan bu. O'zi din nimaligini ham bilmagan. Shunaqangi Allohdan qo'rq deganda sabchiydigan odam iymoni to'g'rilash kerak. Ular mana shu yig'lagan shunaqa gapni eshitsa, Allohdan qo'rq degan gapni eshitsa, chunki o'zi nafsini bilgan, tanigan va din nimaligini bilgan, u dinni qarshisida bu nafsi hali hech ish qilmaganligini bilgan. Hammasi jaholatdan kelib chiqadi. Ya'ni odam johilligi, dinni nimaligini bilmasligi va o'zini nafsini tanimasligi qanaqaligini odamga sabab bo'ladi. Ana shunaqa nafsida iymoniga xotirjam qolishligiga. Shuning uchun nima qilish kerak desa, narsalar ziddi bilan bilinadi. Ya'ni har bir narsani ziddi bilan bilinganidek odam ham ikki tomonni o'rganish kerak. Masalan, kufrni o'rganish kerak va uning ziddini o'rganish kerak, iymonni. Ana shunda bu odam o'zini qaysi darajaga yaqinroqligini tushunib oladi. Kufrni, shirkni turlarini o'rganish kerak mana, qancha xili bor uni. Va uning ziddi bo'lgan iymon, uning turlari, amallarini o'rganish kerak va uning juzlarini, bo'laklarini. Ana shunda kishi o'zini nafsini o'shani biriga qaratib ko'radi. Qaysiga men yaqinman? Men kufr tomonga yaqinmiman, islom tomonga yaqinmiman. Shu uchun ham bu narsani Alloh Qur'onda aytgan. Kishi ana shu ikki narsani o'rtasida borib kelib turadi. Gohida kufrga qarab ketib qolgan bo'lasiz, gohida iymonga qarab ketgan bo'lasiz. Alloh taolo oyatda aytadiki, "Hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iymon" deydi. Ular u kunlarda bir toifa odamlar haqida gapirgan. Ular u kunda iymondan ko'ra kufrga yaqin edi degan. Ya'ni hali munofiqlar haqida kelgan oyat bu. Demak, mana bu bildiradiki, odam iymon keltirdim degandan keyin bo'ldi degani emas. Bir kufrga qarab, bir iymonga qarab siljib turadi. Doim shu ikki tortish kuchi orasida odam sarson bo'ladi. Demak, ana u uchun iymon nima, kufr nima o'rganib olish kerak. Shunda o'zingizni qay tomonga yaqinlashyapsiz, qay tomondan uzoqlashyapsiz, odam sezib turadi. Alloh